Salam aleyküm azizler, kanalımızda hoş gördük. Mana bugün kattalar için kardigan tokuşunu başlayımız. Kardigan bolgan için kalan ipni tanladım. Mana şimdi 100 gramlik ipte 210 metre buladı mana. İpim kalın. Bu Türkiye'nin Alize deb nomlangan ipi. Tok jigar rangli ip bilan tokuyman. Sizler albatta uzların xohlagan rangni tanlashlari mümkün bo'ladi. Keyin esa bizga yana 3,5 milimetrli mana kuruchuk kerak bo'ladi. Mana demak, to'qishni boshladik. Bugungi darsimizda biz kardiganimizning orqa qismini to'qiymiz. Hamma albatta o'zining o'lchami bo'yicha to'qish kerak. Shuning uchun o'zlaringni orqa tomonlaringni o'lchab, kengligini o'lchab, shunga qarab zanjirning sonini chiqarib olasizlar. Mening o'lchami bo'yicha 96 ta zanjir yetarli. Keyin esa yana bir narsaga ahamiyat berasizlar. Mana shu zanjirlarimizning soni albatta 4 ga bo'linishi kerak. Mana shunga ahamiyat berasizlar. Demak, mening o'lchamim bo'yicha 96 ta zanjir yetarli. O'zlaring xohlagan kenglikda to'qib olishlaring mumkin. Demak, mana 96 ta zanjirni terib oldim. Endi qatorni ko'tarish uchun 2 ta zanjir to'qiyman. Keyin esa kuruchugimizga 3 ta nakid ilib olamiz. Mana 3 marta ipimizni o'rab oldim. Keyin esa 5 ta zanjirni tashlab 1 2 3 4 5 6-chi zanjirimiz ichidan mana shu 3 nakidli ustunchamizni to'qib chiqaramiz. Mana 3 nakidli ustunchamizni to'qib chiqarib oldik mana. Uzun ustuncha. Demak, endi mana shu uzun ustunchamizning orqa tomonidan biz bir nakidli ustunchalarni to'qib chiqarishimiz kerak bo'ladi. Mana kuruchugimizga bitta nakid ilib olib, endi hozir mana bu joyda 1 2 3 mana shu 3 ta zanjirni belgilab olishimiz kerak bo'ladi. Mana bu tomondagi mana birinchi zanjirimiz ichidan bir nakidli ustunchamizni to'qiymiz mana. Yana bitta nakid ilib olamiz. Keyingi mana ikkinchi zanjirimiz ichidan ham mana shu bir nakidli ustunchamizni to'qiymiz. Yana bitta nakid ilib olamiz va mana bu joyda mana bitta zanjirimiz qoldi. Uchinchi zanjirimiz ichidan ham bir nakidli ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Mana bu bir nakidli ustunchalarimiz mana bu uzun ustunchamizning orqa tomonida turadi mana. Endi demak, yana xuddi mana shu tarzda to'qib olamiz. Yana 3 marta nakid ilib olamiz. Keyin esa mana bu joyda 1 2 3 ta zanjirni tashlab, 4-chi zanjirimiz ichidan mana shu 3 nakidli ustunchamizni to'qib chiqaramiz. Uzun ustunchamizni to'qib chiqaramiz mana. Endi yana mana shu uzun ustunchamizning orqa tomonidan 3 ta bir nakidli ustunchalar to'qib olishimiz kerak bo'ladi. Kuruchugimizga bitta nakid ilib olib, mana bu birinchi mana bu tarzda mana bu uzun ustunchamizni qo'limiz bilan mana bu tarzda olib xalaqit bermasligi uchun ushlab tursak ham bo'ladi mana. Birinchi zanjirimiz ichidan nakidli ustunchamizni to'qiymiz, yana bitta nakid. İkinci zanjirimiz mana ikkinchi zanjirimiz ichidan ikkinchi ustunchamizni to'qib chiqaramiz, bitta nakid ilib olamiz va mana bu uchinchi zanjirimiz ichidan ham bir nakidli ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Mana 3 ta bir nakidli ustunchalar to'qib oldik mana. Demak, mana bu uzun ustunchamiz orqasida mana 3 ta bir nakidli ustunchalar to'qib olindi mana. Mana shu har bir bo'lagimiz raport deyiladi rus tilida. Biz esa mana shu
har bir bo'lak deb ataymizmi yoki har bir qism deb nomlaymizmi? Demak, har bitta mana shunday qismda, bo'lagimizda 4 ta ustunchalar bor. 4 ta ustunchalardan iborat. Shuning uchun men sizlarga mana shu zanjirimizning soni 4 ga bo'linishi kerak degandim. Demak, har bir bo'lagimiz ichida 4 tadan ustunchalar, 4 tadan ustunchalardan iborat har bir bo'lagimiz. Demak, keyingi bo'lagimizni to'qish uchun yana kruchogimizga 3 ta nakit ilib olamiz. Yana 3 ta zanjir tashlab 1 2 3 4-chi zanjirimiz ichidan yana mana shu uzun ustunchamizni to'qib chiqaramiz. 3 nakitli ustuncha deyiladi bu. Mana 3 nakitli ustunchamizni to'qidik. Endi mana bu tashlab ketgan zanjirimizning har birining ichidan 1 nakitli ustunchalar to'qib olinadi. Demak, kruchogimizga 1 nakit ilib olib, mana bu tashlab ketgan 1-chi zanjirimiz ichidan 1-chi ustunchamizni to'qiymiz. Yana 1 nakit. Keyingi 2-chi zanjirimiz ichidan 2-chi ustunchamiz to'qiladi. Va mana shu 3-chi zanjirimiz ichidan 3-chi ustunchamizni ham to'qib qo'yamiz. Mana bu ustunchalarimiz, mana bu uzun ustunchamiz orqasida turadi. Mana keyingi bo'lagimizni ham to'qib chiqarib oldik. Ular ham 4 ta ustunchadan iborat. Yana bir bora ko'rsataman. Demak, kruchogimizga 3 marta nakit ilib olamiz. Keyin esa mana bu joyda 3 ta zanjirni tashlab 1 2 3 4-chi zanjirimiz ichidan mana shu 3 nakitli ustunchamizni to'qib chiqaramiz. Mana endi mana shu uzun ustunchamiz orqasidan 3 ta 1 nakitli ustuncha to'qib chiqarishimiz kerak. Mana tashlab ketgan mana bu 3 ta zanjirimizning har birining ichidan bittadan nakitli ustunchalar to'qiladi. Bizga mana bu uzun ustunchamiz xalaqit bermasligi uchun qo'limiz bilan mana bu tarzda olib turamiz. Keyin esa orqa tomonidan mana shu bir nakitli ustunchalarni to'qib qo'yamiz. Birinchi qatorda sal to'qish noqulay bo'ladi, keyingi qatorlarda esa to'qish osonlashadi. Mana yana keyingi bo'lagimizni ham to'qib chiqdik. Mana 4 ta ustunchalardan iborat. Yana 3 ta zanjir, 3 ta nakit ilib olamiz. 1 2 3 ta zanjirni tashlab, 4-chi zanjirimiz ichidan mana shu 3 nakitli ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Keyin esa tashlab ketgan mana shu 3 ta zanjirimizning har birining ichidan 1 nakitli ustunchalar to'qiladi. Mana bu 1-chi qatorimizni mana shu tarzda qatorimiz oxirigacha to'qib chiqamiz. Sizlarga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Bu 1-chi qatorning to'qilishi. Mana qatorimiz oxirida sizlar bilan yana uchrashamiz. Mana qator oxirigacha to'qib keldim. Mana oxirida 4 ta zanjir qoldi. Endi yana 3 ta nakit ilib olib, o'rtada 3 ta zanjirni tashlab, oxirgi 4-chi zanjirimiz ichidan mana shu 3 nakitli ustunchamizni to'qib chiqaramiz. Keyin esa bu ustunchamiz orqasidan mana bu har bitta tashlab ketgan zanjirimiz ichidan 1 nakitli ustunchalar to'qiladi. 1-chi ustuncha, 2-chi ustuncha va 3-chi ustuncha. Bu oxirgi bo'lagimiz. Qatorimiz oxirida yana mana shu oxirgi mana shu 4-chi zanjirimiz ichidan bitta ustuncha to'qib qo'yiladi. Har bitta bo'lagimiz mana shunday 4 tadan ustunchalardan iborat. Mana faqat mana bu oxirida bitta ustuncha bo'ladi va boshida ham alohida bitta ustunchalar bo'ladi. Demak, mana 1-chi qatorimizni to'qib chiqdim. Endi keyingi qatorni ko'tarish uchun 2 ta zanjir to'qiymiz. To'qimamizni aylantirib yana kruchogimizga 3 ta nakit ilib olamiz.
o'rtadagi oldingi qatorda to'qigan mana shu 3 ta bitlar birnakili ustunchalarimizni tashlab, mana bu 4-chi zanjirimiz ichidan yana mana shu 3 nakili ustunchamizni to'qib chiqaramiz. Mana o'zi 4-chi mana bu petlayamiz, zanjirimiz o'zi ko'rinib turibdi. Mana sal bo'shroq to'qilgani uchun mana shunday katta teshikcha hosil bo'lgan. Mana o'zi ajralib ko'rinib turibdi. Demak, mana shu 4-chi zanjirimiz ichidan mana shu 3 nakilli ustunchamizni to'qiymiz. Mana endi bu to'qimamizning orqa tomoni. Shuning uchun endi 1 nakilli ustunchalarimizni biz mana shu uzun zanjirimizning old tomonidan to'qib chiqaramiz. Demak, birinchi qatorda orqa tomonidan to'qib chiqargan bo'lsak, keyingi ikkinchi qatorda esa biz bu mana bu uzun ustunchamizning old tomonidan to'qib chiqaramiz. Demak, mana o'rtada 3 ta ustunchalarni tashlab ketgandik. Endi har bir ustunchamiz ustidan mana shu 1 nakilli ustunchalar to'qiladi yana. Birinchi ustunchamiz ustidan bitta nakilli ustunchani to'qidik. Ikkinchi ustunchamiz ustidan ikkinchi ustunchamizni to'qib chiqaramiz va oxirgi mana bu 3-chi ustunchamiz ustidan ham 1 nakilli ustunchamiz to'qib olinadi. Demek endi mana bu uzun ustunchamiz bu orqa tomonida turadi. Endi yana kuchogimizga 3 ta nakit ilib olamiz. Mana bu 4-chi zanjirimiz mana ko'rinib turibdi o'zi. Mana shu zanjirimiz ichidan yana mana shu 3 nakitli ustunchamizni to'qib chiqaramiz. Keyin esa mana bu tashlab ketgan mana bu 3 ta ustunchalarimizning har birining ustidan mana shu 1 nakilli ustunchalarimizni birin-ketin to'qib qo'yamiz. Faqat uzun ustunchamizning old tomonidan to'qib chiqariladi endi. Uzun ustunchamiz orqa tomonida qoladi. Mana 1-chi ustunchamizni to'qib chiqardim. 2-chi ustunchamiz va 3-chi ustunchamiz. Mana har bir bo'lagimiz yana bir bor qaytarib o'taman. Mana shunday 4 ta ustunchalardan iborat 3 ta 1 nakilli va 1 ta 3 nakilli ustunchalardan iborat. Demak, yana bir bor ko'rsataman. Kuruchogimizga 3 ta nakit ilib olganimizdan so'ng o'rtadagi 3 ta ustunchani tashlab, mana bu 4-chi zanjirimiz ichidan mana shu 3 nakilli ustunchamizni to'qib chiqaramiz. Keyin esa birin-ketin mana shu tashlab ketgan har bir nakilli ustunchalarimiz ustidan bittadan 1 nakilli ustunchalarni to'qib chiqaramiz. Mana 3 ta 1 nakilli ustunchalarni to'qib chiqarib oldim mana. Keyingi bo'lagimizni ham to'qib oldik. Yana bir bor ko'rsataman mayli mana. Demak, 3 ta nakit ilib olamiz. O'rtada 3 ta ustunchani tashlab, 4-chi zanjirimiz ichidan 3 nakilli ustunchamiz to'qib chiqariladi. Keyin esa keyingi 3 ta 1 nakilli ustunchalarimiz mana shu uzun ustunchamizning oldidan to'qib chiqaramiz. 1 2-chi ustuncha va 3-chi ustuncha. Mana bu 2-chi qatorimizning to'qilishi ham sizlarga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Mana shunday ko'rinishga ega bo'ladi. Bu chokimiz mana bunday uch burchak naqshli bo'lib chiqadi. Demak, qator oxirigacha hozir ko'rsatganimdek to'qib chiqasizlar, qator oxirida sizlar bilan yana uchrashamiz. Qator oxirigacha mana to'qib keldim, oxirgi bo'lagimiz qoldi. Yana 3 ta nakit ilib olib, 4-chi zanjirimiz ichidan mana shu 3 nakilli ustunchamizni to'qiymiz va o'rtadagi mana shu har bir 3 ta ustunchamiz ustidan bittadan nakitli ustunchalarni to'qib qo'yamiz. Mana oxirgi bo'lagimizni ham to'qib chiqdim. Mana 4 ta petladan iborat va oxirida qatorni ko'tarish uchun to'qigan mana bu 2 ta zanjirimizning 2-chi zanjirining ichidan yakka ustunchamizni ham to'qib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Bu alohida o'zi yakka ustuncha bo'ladi.
Mana demak, qatorni ko'tarish uchun yana ikkita zanjir to'qiymiz. Mana shu zanjirimiz ham yakka ustuncha bo'ladi. Alohida ustuncha hisoblanadi. Demak, yana bir bora iki qatorning to'qilishini sizlarga ko'rsataman. Keyin esa qolgan qatorlarni o'zimiz mustaqil ravishda to'qishni davom ettiramiz. Yana bir bora mana ko'rsataman. Demak, qatorni ko'tarish uchun ikkita zanjir to'qiganimizdan so'ng 3 ta nakid ilib olamiz. O'rtada 3 ta ustunchani tashlab, mana 4-chi zanjirimiz ichidan mana shu 3 nakidli ustunchamizni to'qiymiz. Endi bu to'qimamizning old tomoni bo'lgani uchun, mana tashqi tomoni bo'lgani uchun mana shu keyingi bir nakidli ustunchalarimizni biz mana bu uzun zanjirimizning orqa tomonidan to'qib chiqarishimiz kerak bo'ladi. Demak, mana bu tarzda uzun zanjirimizni qo'limiz bilan ushlab turib 3ta bir nakidli ustunchalarimizni to'qib qo'yamiz. 2-chi ustunchamizni to'qidik va 3-chi ustunchamizni ham to'qib qo'yamiz. Mana bu 3ta ustunchamiz, mana bu uzun ustunchamizning endi orqa tomonidan to'qib chiqarildi. Demak, yana 3ta nakid ilib olamiz. O'rtada 3ta ustunchani tashlab, 4-chi zanjirimiz ichidan yana uzun ustunchamizni to'qib chiqaramiz. 3 nakidli ustunchamizni. Endi 1 nakidli ustunchalar mana shu uzun ustunchamizning orqa tomonidan to'qib chiqariladi. Mana bu uzun ustunchamizni qo'limiz bilan ushlab turib to'qisak osonroq bo'ladi. Bizga xalaqit bermaslik uchun qo'limiz bilan ushlab 3ta 1 nakidli ustunchalarimizni to'qib olamiz. Demak, qator oxirigacha mana shu tarzda to'qib boriladi. Mana qator oxirida oxirgi bo'lagimizni ham to'qib qo'yamiz. 3 ta nakid ilib, 4-chi oxirgi zanjirimiz ichidan 3 nakidli ustunchamizni to'qiymiz. Qolgan 1 nakidli ustunchalarimiz esa mana shu 3 nakidli ustunchamizning orqasidan mana to'qib chiqariladi. Mana oxirgi bo'lagimizni to'qib chiqqanimizdan so'ng eslaringdan chiqmasin, oxirida yakka ustunchamizni ham to'qib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Mana bu qatorni ko'tarish uchun to'qigan ikkita zanjirimizning 2-chi zanjirin ichidan oxirgi yakka ustunchamizni ham to'qib qo'yish eslaringdan chiqmasin. Demak, keyingi qatorni ko'tarish uchun ikkita zanjir to'qiymiz. To'qimamizni aylantirib, bu to'qimamizning orqa tomonidan mana endi bu uzun ustunchamizni to'qib chiqaramiz. O'rtada 3 ta ustunchani tashlab, 4-chi zanjirimiz ichidan bu ustunchamizni mana to'qib chiqarganimizdan so'ng, 1 nakidli ustunchalarimiz endi mana shu uzun ustunchamizning old tomonidan to'qib chiqariladi. Bitta ustuncha, 2ta ustuncha va 3-chi ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Mana uzun ustunchamiz bu tomonda qoladi mana. Yana bir bora ko'rsataman. 3 ta nakid, o'rtada 3 ta ustunchamizni tashlab, 4-chi zanjirimiz ichidan mana shu uzun ustunchamizni to'qib chiqaramiz. Keyingi 1 nakidli ustunchalar esa mana shu 3 nakidli ustunchamizning old tomonidan to'qib chiqariladi. Mana. Bu to'qimamizning orqa tomonidan mana shu tarzda to'qib boramiz. Uzun ustunchamiz bu tomondan qolishi kerak. Demak, qator oxirigacha hozir ko'rsatganimdek to'qishni davom ettirasizlar. Mana qator oxirida oxirgi bo'lagimizni ham to'qib qo'yamiz. Birinchi 3 nakidli ustunchalar to'qiladi mana. 3 nakidli ustunchamizni to'qiganimizdan so'ng mana shu ustunchamiz old tomonidan 1 nakidli ustunchalarimizni to'qib chiqaramiz. Yana bir bor ta'kidlab o'taman. Mana shu oxirgi bo'lagimizni to'qiganimizdan so'ng, qator oxirida yakka ustunchani to'qish eslaringdan chiqmasin. Bu ustunchamiz mana bu qatorni ko'tarish uchun to'qigan zanjirimizning 2-chi zanjirning ichidan to'qib chiqariladi. Mana oxirgi bo'lagimizdan so'ng yakka ustunchamizni to'qib qo'yish eslaringdan chiqmasin. Mana azizlar, kardiganimiz uchun to'qigan mana shu chokimizning to'qilishi sizlarga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman.
Ana shunday ko'rinishga ega bo'ladi. Qolgan qatorlarni xuddi ko'rsatganimdek to'qishni davom ettirasizlar. O'zlaring uchun kerakli uzunlikda to'qishlaring mumkin bo'ladi. Mana qadrli muxlislar, bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi. Keyingi darsda biz kardiganimizning orqa qismini to'qishni yana davom ettiramiz. Xayr ko'rishguncha.